Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Bizning bugungi mavzuyimiz otlarda ko'plik, to'g'ri ko'plik deb nomlanadi. Avvalo siz bilan otlardagi ko'plik, ya'ni ko'plik soni nima deb atalishi bilan tanishib chiqamiz. Arab tilida ko'plik jam'un deb ataladi va u o'z navbatida ikkiga bo'linadi. To'g'ri ko'plik va siniq ko'plik. To'g'ri ko'plik jam'un salimun, ya'ni sog'lom ko'plik deb, siniq ko'plik esa jam'un mukassarun, siniq ko'plik mukassarun deb ataladi. Demak, ko'plikning ikkita ko'rinishi bor ekan. Bu to'g'ri ko'plik va siniq ko'plik. To'g'ri ko'plik ham ikkiga bo'linadi. Ya'ni bu bo'linishda jins hisobga olinadi. To'g'ri muzakkar ko'plik, ya'ni erkak jinsidagi so'zlarning ko'pligi, to'g'ri muannas ko'plik, ya'ni ayol jinsidagi so'zlarning ko'pligi. Sizga bir ma'lumotni aytib o'tish lozimki, to'g'ri ko'plik har doim siniq ko'pligi bo'lmagan so'zlardan hosil qilinadi. Biz so'zning siniq ko'pligini bor yoki yo'qligini faqatgina lug'atlardan bilib olishimiz mumkin. Ya'ni biror so'zning siniq ko'pligi mavjud bo'lsa, u doim lug'atda so'zdan keyin berib o'tiladi. Agar o'sha so'zning siniq ko'pligi berilmasa, bu degani undan to'g'ri ko'plik hosil qilinadi. Hozir siz bilan to'g'ri ko'plik bilan batafsil tanishib chiqamiz. Hozir siz bilan to'g'ri muzakkar ko'plik bilan tanishamiz. To'g'ri muzakkar ko'plikning qo'shimchasi bu una qo'shimchasidir. Ya'ni ko'rinib turibdiki, bu yerda cho'ziq u unlisi mavjud. To'g'ri muzakkar ko'plik odatda kasb-hunar, mansab va qarindoshlik ma'nosidagi so'zlardan hosil qilinadi. Mana bu misollarni ko'rib chiqamiz. Masalan, muhandisun, unga to'g'ri ko'plik qo'shimchasi unani qo'shamiz va muhandisuna so'zi hosil bo'ladi. Muhandisun, ya'ni muhandis, injener, bu birlikdagi so'z va unga una qo'shimchasi qo'shilib, injenerlar, muhandislar so'zi hosil bo'ldi. Keyingi misolimiz fallahun, dehqon, ya'ni bitta dehqon. Unga una qo'shimchasini qo'shganimizda fallahuna, ya'ni dehqonlar ko'plikdagi so'z hosil bo'ldi. Marhamat qilib o'zingiz mutarjimun va tobbahun so'zlariga una qo'shimchasini qo'shib ko'ring. Ya'ni bunda ham ikkilik sonidagi kabi oddiy qoida amal qiladi. Tanvinni tushirib qoldiramiz va una qo'shimchasini qo'shamiz. Shunda birlik sondagi so'zimiz ko'plik songa aylanadi. Lekin bir narsa yodingizdan chiqmasin, una qo'shimchasi odatda kasb-hunar, mansab va qarindoshlikni ifodalovchi so'zlarga qo'shiladi. Hozir siz bilan to'g'ri muannas ko'plik bilan tanishib o'tamiz. To'g'ri muannas ko'plikning qo'shimchasi atun bo'lib hisoblanadi. Ya'ni bunda so'zga atun qo'shimchasi qo'shilmaydi, balki so'z oxiridagi tamarbuta belgisi tamarbudaga aylanib, undan oldin bitta cho'ziq a unlisi, ya'ni cho'ziq a qo'shiladi va so'z atun bilan tugallanadi. Bunda talaffuz qoidalariga juda qattiq e'tibor berish lozim, chunki agar cho'ziq a qisqa a tarzida talaffuz qilinsa, so'z birlikka aylanib qolishi mumkin. Mana marhamat misollarga nazar soling. Fallahatun, bu dehqon ayol degani, biz uni to'g'ri muannas ko'plikka o'tkazganda fallahatun deb talaffuz qilamiz. Ya'ni fallahatun so'zida ikkita cho'ziq unli, ya'ni ikkalasi ham cho'ziq a unlisi bor. Bunda birinchi cho'ziq a unlisi qisqaroq va ikkinchi cho'ziq a unlisi cho'ziqroq tarzda talaffuz qilinadi. Ya'ni urg'u ikkinchi cho'ziq unliga tushadi. Agar siz shu cho'ziq unlini qisqa a sifatida talaffuz qilsangiz, so'zingiz birlikka aylanib qolib, bitta dehqon ayol bo'lib tuyulishi mumkin. Shuning uchun talaffuz qoidalariga e'tiborli bo'lasiz. Ikkinchi misolga qaraymiz. Tobbahatun, bu oshpaz ayol degani.
uning to'g'ri muannas ko'pligi tobahatun tarzida bo'ladi va bu oshpaz ayollar degan ma'noni anglatadi. Marhamat, o'zingiz hayyatatun, ya'ni tikuvchi ayol va muallimatun, o'qituvchi ayol so'zlaridan to'g'ri muannas ko'plik shaklini hosil qiling. Shu bilan to'g'ri ko'plik mavzusi tugallandi.